ko'pchilik bitta qolib bilan boshlaydi ekan. Aha. Boshlang'ich. Lekin sizdan eng ko'p qolib qolganlar necha pulgacha olishadi? Lekin yil davomida qaysi payt ishlatmaysizlar buni? Oktyabr, noyabr, qish paytida da aka, boshqa payt faqat sezon. Faqat sezon, ha? Doimiy zakazi bor. Pastani zakaz bor. Mana bu yangi narsa kelgan, bu skameyka, shu stulchik, ko'chalarga qo'yish uchun. Oyoqni osmonda qilib qo'yadi bu imkonlar. Ha. O'zini karkasi bor. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun biz Samarqand shahriga tashrif buyurganmiz azizlar. O'zbekistonga bilsanglar yangi biznes kirib kelgan Rimskiy kolonna. Biz hozir ish jarayoniga yetib kelganmiz. Akamizda ikkita qolipi bor ekan. Shu akobar akadan qoliplarni olgan. Kuniga necha pul topadi, qanaqa bo'ladi, shu haqida sizlarga batafsil ma'lumot berib o'tmoqchimiz. Aka, xormang. Assalomu alaykum. Aka, rahmat. Ikkita qolipingiz bor-a? Ikkita qolibim bor, 30 lik diametr, akobar akadan olgan. 3 yil bo'ldi aka ishlatyapmiz. 5 yil garantiya bergan, 3-yinchi yil ketyapti. Kuniga bemalol 100-130 dollar topsa bo'ladi. Ikkalasi bilan. Ikkalasi bilan. Necha kishi ishlaysizlar? 2 kishi aka. 2 kishi ishlaysizlar. 4 burch varianti. Bu necha 30 diametr deysiz? 30 diametr. A buni kattalari ham bor, kichiklari ham bor. Ha, 35, 40, 25 hammasi bor aka, assortiment. Mana shunaqa qolib taxminan bir 800 dollarlar originali, ya'ni bu 5 yil ishlaydigan, 2 yil yoki 1 yil ishlaydigan emas, 5 yil ishlaydigani 800 dollar bo'lsa, ikkita qolipingiz bo'lsa 1600 dollar. Ikkita qolipni olib, boshqa pul kish kerak emas. Uydagisi material beradi, kishidan metrsa bo'laveradi. Ya'ni 1500 dollar, 1600 dollar bilan ikkita qolip, qolip olib, siz bemalol kuniga 100 dollar pul topsangiz bo'ladi. 2 haftada pulini oqlaydi ekanda. Aytdim-ku, 2 haftada o'zini oqlaydigan biznes deb. Aynan shunaqa. Aka, yil davomida qaysi payt ishlatmaysizlar buni? Oktyabr, noyabr, qish paytida da aka. Boshqa payt faqat sezon. Faqat sezon, ha? 9. Doimiy zakazi bor. Pastani zakaz bor. 1 metrini necha puldan qo'yib berasizlar? 250 ming, 300 300 ming aka. 250 ming. Diametriga qarab, diametriga qarab, ha. Bunichiga mahsulotini uydagisi olib beradi. Ha. Armatura, shibyonka, sement. Sizlar faqat qolipinglarni olib kelasizlar, qo'yib berasizlar hozir. Bizlardan faqat qo'yib berish xizmati aka. Mana shu ham alohida bo'ladimi metrga? Ha, metrga, hammasi pagonni metr. Pagon metriga hisoblanadi azizlar. Endi biz qoliplarni bazasiga ketyapmiz. Ya'ni akobar akaning yoniga yangi partiya tushgan. Sizlarga yangilik qoliplarni ham ko'rsatib o'tamiz. Shunga videomizni oxirigacha tomosha qilinglar. Sizlar ham shunaqa biznes ochib qo'ymoqchi bo'lsanglar, ikkita qolip, ya'ni 1500 dollar bilan kuniga 100 dollar topadigan biznes ochmoqchi bo'lsanglar, videoni oxirigacha tomosha qilinglar. Azar bo'lmasa biz Skladga yetib keldik. Akobar aka bilan birgalikda sizlarga ma'lumot berib o'tamiz. Xuddi shu videoda boshida ko'rib turgan qoliplarni Akobar aka sotgan. Akobar aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Videoda boshida ko'rsatib o'tdik, ya'ni ikkita qolip bilan akamiz ishlar davom ettirar ekan. U yerda 30 likda 4 burchak edi. Ulardan ham bor sizda, narishida? Bizda hammasidan bor. Necha likdan necha likgacha? 25 lik diametrdan boshlab 50 diametrgacha kolonna qoliplarimiz bor. 4 burchak deysizmi, dumaloq, spiral variant, hamma variantdan bor. Gullarning har xillari bor. Yana nimalar bor sizda aynan shu Rimskiy kolonnaga oid bo'lgan qanaqa qoliplar topishimiz mumkin? Asosiysi endi biz boshlayotganlar Rimskiy kolonnadan boshlayapti va bundan tashqari kolonnadan tashqari gul tuvaklar bor. Kolonna uchun pastavka stakanlarimiz bor. Kolonnani pastiga qo'yadigan pastavka. Buni obligatoriy olish kerak-ku, bunda nima? Yo'q, olsa ham bo'ladi, olmasa ham bo'ladi, farq yo'q. Ha, gohchalarda shundan ham qo'shib qo'yadi. Shundan ham qo'yib qo'yishadi. Bu ham gul tuvakni ustiga qo'ysangiz ham bo'ladi, fasad uchun juda ham chiroyli chiqyapti. Qo'ygan bolalar bor. Mana bu variantdan bor, salgina boshqacharoq variantdan bor. Bu quyilgan tayyorlarni ham bir sizga rasm tashab beraman. Bu nima orqadagi? Demak, mana bu yangi narsa kelgan, bu skameyka, shu stulchik. Ko'chalarga qo'yish uchun. Oyoqni osmonda qilib qo'yadi bu imkonlar. Ha. O'zini karkasi bor, yo'q, karkas tayyorlab, shu shunchaki qo'yib, beton qo'yadi. Ichiga beton qo'yib, keyinchalik ertasiga yechib olib, ertasiga bemalol ishlasa bo'ladi. Quyib bo'lgandan keyin buni ustiga taxta, o'zimiz taxtalardan qo'yib ranglab, cho'liq qilib qo'ysa bo'ladi. Ha, bo'ldi, bo'ldi, tushunarli. Bu yangi. Xulodan ham ya'ni biznes qilsa bo'lgan, ular qo'shimchasi. Xuddi shuna biznes qilayotganlar juda ko'p. Necha pul bular qoliplari? Yo, chiqarmaysiz mana narxi. Yo, hali narxi chiqmayapti, shu 300-350 dollar atrofida. Atrofda chiqadi. Bu yangi kelibdi. Yangi kelibdi. Endi bu yerda bundan tashqari balasinalar bor. Ha. Bular alohida olsa ham bo'ladimi yoki faqat boshqa kompaniyalar olish kerak? Balasinamizning 2 xil turi bor. Endi qanday desam, borib joyida quyiladigan bor, primoy quyiladigan. Mana shunaqa? Ha, uzunasiga quyasiz. Keyin bundan tashqari donalik quyadiganlarimiz bor. Alohida qo'yib zapasga qilib qo'yaveradi. Buni alohida qo'yib, zapas qilib qo'yib, keyin borib ustanovka qilsa bo'ladi. Domlarga, anaqalarga? Domlarga, uylarni oldiga, fasadlarga juda zo'r ketyapti. Balasini boshqatdan yangi modaga kirishni boshladi. Juda ham ishi yengil va qulay.
Shunaqa. Mana shunaqa chiqadi. Foydasi ham juda yaxshi. Mana qo'yilgan tayyorlari bor, ko'rishingiz mumkin. Ichiga armatura tashlab qo'yiladi va shu holatda beton qo'yiladi. Endi buni ham har xil mana turlari bor ekan. Balasinalarda ham ko'rinishlari. Bizning asosiy mavzuyimiz Rimskiy kolonna bo'lgan. Aka, ko'pchilik bitta qolib bilan boshlaydi ekan. Boshlanglar. Lekin sizdan eng ko'p qolib qolganlar necha pulgacha olishadi? Biznes boshlaganlik. Bizga eng ko'p o'ngalar 20 ming dollardan ham ko'pdan olganlar bor. Qo'qonlik akamiz. Oltarg'ilik, sonkasini olib. Ko'rgan mana. Bu aka polni har kuni ish qiladi. Hammasidan pashta har haftaga minimum bir oyda bir marta olib ketadi. Har xil variantdan yangi-yangi narsa, nima yangi chiqsa olib ketib ish qilaveradi. Ammo ishni ham rosa qimmat qiladi u aka. Ishni ham qimmat qiladi, ham brigadalar ham yaxshi, sifati ham zo'r ishdi. Sifati ham zo'r. Juda ham katta to'yxona, davlat obyektlarini qiladi, masjidlarni qiladi. Ko'p videosini ham qilganman, xizmat ko'rsatishini. Aka, demak, boshlang'ich deylik, ikkita qolib bilan boshlaydi deylik. Boshlasa juda ham qulay bo'ladi. 1.5 2 ming dollar. Ha, 1.5 ming. 2 ming dollarga ham yetib bormaydi. Endi xaddavoy standartlardan boshlaydi. Shu 1200, 1400, 1600 gacha o'sha bilan boshlasa bo'ladi. Bunga mahsulotga pul kerak emas, chunki uyda egasi mahsulot beradi. Uyda egasi hamma mahsulotni olib beradi. Bizdan faqat qolib bilan mehnat haqqi. Borib ishni chiroyli qilib bersak, tamom. Xohlasa o'zi bitta sherik olib qo'ysin, xohlasa ustalarga qo'ydirib 50-50 ishlasa bo'ladi ustalar bilan. 50-50 ishlasa juda ham mustahkam zo'r bo'ladi. Kimetriga bersa ham bo'ladi. Keyin oylikka bersa ham. Deyli mana Samarqandda misol uchun 200 250 ming so'm atrofida ekan. Deyli biz standart 200 ming so'm hisoblasak ham 100 ming so'm ustaga bersa, 100 ming so'm o'zi olib qolsa qolibda egasi. Bir kunda demak bitta qolibdan 300 ming 400 ming hosil bo'lar ekan. Bitta qolibdan endi 4 metr qo'ysa 800 ming 400 bo'lishib olar. Lekin bitta qolib bilan ikkita qolib bilan bo'lsa juda ham yaxshi bo'ladi. O'sha qoladi, normal qoladi. 50-50 ishlagan taqdirda, lekin bir o'zi ishlasa joylardi. Ha, agar bir o'zi ishlasa, ikkita qolib olib, kuniga bemalol 100 dollar topsa bo'ladi. 1 million 100 dollar atrofida topsa bo'ladi. Shogirdga beradi, 200 ming, 300 ming shaqqa beradi, podsobnikka. O'zi qolganini olsa bo'ladi. Shunaqa. Bizda sistema shunaqa. Aka, bir aka, narxlariga keladigan bo'lsak, narxlarni birinchi aytmaymiz-da. Bozorda har xil qoliplar bor dedingiz, 6 xil yarim qoliplar bor. Sizniki qanaqasiga kiradi va qana ajratsa bo'ladi sifatligini? Xush. Eng asosiy to'xtaladigan nuqtamiz bizda qolipning birinchi sorti juda ham mustahkami. Bu nimadan ajratib olsa bo'ladi? Birinchidan uning grammida farq qiladi, vesida farq qiladi. Ikkita bir xil sizning qolipingiz bilan boshqa misol padelga qolib qo'ysa, grammi uniki oz chiqadi. Xuddi shunday. Endi padelka deyib ham bo'lmaydi uni. U ham yaxshi qolip, lekin birinchi sort, ikkinchi sort, uchinchi, to'rtinchi sort farqi bo'ladi. Bu birinchi sortini 5-6 yil ishlatsa, ikkinchi sortini 1-2 yil ishlatadi, qorin chiqarib shib yorilishi mumkin. Buni o'zi yoriq ketib qolar ekan. Ha, grammida ham ko'rsak bo'ladi. Taroziya mana. Xo'sh, demak mana bu ko'rib turganimiz ikkalasi ham 35lik diametrdagi qolib. Bir xil detal. Farqi qalin va yuqaligida. Bu rangiga ham farq qiladi. Vesini ham ko'raman. Mana o'zi birinchi yuqarog'ini qo'yamiz. 1 kiloyu 40 gram. 1 kiloyu 40 gram. 1 kiloyu pasti 560. Ha. Yarim kilodan ziyod? Yarim kilodan. Pasti yarim kilo farq qilyapti. Bitta detalni o'zida. Endi qolgan qol. Ikkalasi ham bir xil vazifani bajaradi, faqat bu uzoqroq. Uzoqroq xizmat qiladi bu. Kamroq xizmat qiladi. Misol, buni narxi arzonroq chiqadi baribir? Arzonroq. Narxi salgina arzon chiqadi. Narxi arzon qiladi. 100-150 dollar atrofida farq qilishi mumkin. Juda ko'p emas lekin. Juda ko'p emas. Lekin buni kim oladi ko'proq? O'zini uyda ishlatadiganlar, 10 ta, 15 ta, 20 ta qo'yaman deganlar olib ishlatsa juda yaxshi. Qalin olib ishlatsa endi arendaga berib yuborsa ko'ngil to'q qilib. Biznes qilaman deganlarga buni tavsiya qilasiz. Uyga olib qo'yib, 1-2 marta xizmat qildiraman deganlarga buni olsa ham bo'laveradi. Lekin farqi 100 dollar. Farqi 100 dollar. 150 dollar farq qiladi maksimum. Lekin bu 5 yil xizmat qilsa bor o'zini bir 100 barobar anaqa oqlab tashlasa kerak. Xuddi shunday, ha. Farqi shunda. Lekin ikkalasidan ham pulni chiqarib oladi bemalol. Ikkalasi ham chiqaradi. Lekin endi qalinini shunaqa. Hozir biz yuqasini olib kelib qo'yganmiz, kamroq partiya. Endi kim olaman desa, olib kelib olib ketishlari. Ha, yuqasidan ham bor, xohlasa. Kamroq partiyada bor. Telefon qilib so'rashlari kerak, bormi yo'qmi, aytamiz tochkisini. Telefon videomizni qachon ko'rib turgan bo'lsangiz, yuqasidan kerak bo'lsa, telefon qilib bormi desanglar, bosib bor bo'lsa olishingiz mumkin. Asosan qalinidan doim bo'ladi sizlarda. Albatta. Ham faqat qalin zavod bilan ishlaymiz. Tushunarli. Endi narxlarga to'xtaladigan bo'lsak, aka 25ligi necha pul turadi? Demak, 25lik diametrdan boshlasak agar, 25ligimiz 600 dollar.
30'ligimiz 700 dolar, 35-800 dolar, 900 dolar 40'lik. Narx 100 dolar, 150 dolar atrofida ko'tarilib ketaveradi. Dumaloq variantlarimiz. To'rburchak kelsa agar 25'ligimiz 700 dolar, 30'ligimiz 800, 35 900, 100-100 farq qilib ketaveradi bu ham. Lekin dumaloqdan 100 dolar qimmat. Sababi? Chunki bu juda ham mustahkam, bunga juda ham ko'p granula ketadi. Ha, bu face bundan ham anavroq. Keyin xizmati ham sal qiyinroq ishi. Yana nimasi desak, xizmati ham qiyinroq, narxi ham qimmatroq qo'yib berish. Granula ko'p ketar ekan ular bunga. Xuddi shunday. Bo'yi necha bo'ladi shunda, aka buraka? Bo'yi 350 dan boshlab to 380 gacha standartimiz shunaqa. O'z bizda O'zbekistonda iPhone'larda 360, 370, 380 shunaqa chiqadi. 4 metrgacha chiqadi. Buni xohlagan razmerda qilsa bo'ladi. Quy qotirib ertasiga ustiga qo'y. Masalan, kimdir 10 metrlik zakaz beradigan bo'lsa, 40likdan. 40 yo 50 shunaqa qilsak bo'ladi. Bo'ladimi 10 metrgacha o'tsa, ikkitasini bitta qilsa bo'ladimi? Ha, bo'ladi, bo'ladi, bemalol. Ikkitasini bitta qilib. Yuqqa qolib qilsa bo'lmaydi-da. Qalinroq qolib qilish kerak. Shunda o'xshaydi-da. Ha, shunda o'xshaydi. Qalin, shu agar ingichka uzun ko'rinsa yaxshi bo'lmaydi. Buni yo'q qoladi. Ha, 50 litr uzun qiladigan bo'lsa, stoit. Bo'ladi, juda. Endi ko'proq masjidlarga, restoranlarga juda ham yarashadi. Men buni xizmat ko'rsatishda men ham masalan ochmoqchi bo'layapman-ku. O'zim qiziqdim, standart bo'yicha 200 mingdan 250 minggacha ketar ekan. Standart o'rtachasi o'zimizni viloyatimizda shunaqa. Agar boshqa viloyatga chiqsa agar narx 300, 280, 350 shunaqa ko'tarilib ketaveradi, chunki komandirovka hisoblanadi. Boshqa joyga borsa 1-2 kun vaqt ketadi, o'sha vaqtiga shu yerga ishlasa, shu narxga topsa pul ishlasa bo'ladi-da. Xuddi shunday. Lekin telefon qilib ko'rganlarimiz 15 kun, 20 kun bandman deyapti-da, o'chirdi. Ha, juda sezon. Sezon bozor juda katta bizda. Bemalol biznes qilsalar bo'ladi, ko'ngil to'q qilib. Shunaqa. Demak, azizlar, eng minimalni 1.5 ming dollar, 1600 dollar bilan boshlasanglar bo'ladi. U yog'iga necha pul pulingiz bo'lsa tikaverasizlar. Bundan tashqari aka, balasinalarni narxlarini aniqlashtiradigan bo'lsak, necha pul bo'ladi? Qo'shimcha, endi bu qo'shimcha biznes bular. Balasinalar hozir quyib berish xizmatimiz. 800 ming, 900 ming, 1 million, 1200 gacha donaligimizni metri. Hamma narsa o'zimizdan bo'ladi. Yana joyiga qaraymiz, obyomga qaraymiz, shunga qarab narxi o'zgarib ketaveradi. Primoy joyiga quyib berish xizmati 500 ming, 450 ming, 600-650 minggacha quyib beramiz 1 metrini. Hamma narsa uy egasidan bo'ladi. Bunda hamma narsa o'zimizdan bo'ladi. Ha, shu tomoni bor. Lekin qolib bu 90 dollar. Maydaroq bor 85 dollar. Bundan ham kichikrog'i 80 dollar, 75 dollar shunaqa qilib narx o'zgarib ketaveradi. Bir donasi. Bu metrichi. Bu metri 300, 350, 400 dollar shunaqa. 400 dollar, 500 dollargacha bor har xil fason. Bu tepasidagi shapkasi mana inaqa. Dumaloqchasi. Ha, bu shapka avval yo'q edi, hozir bonusga qo'shib beryapmiz. Ha, bonus. Ha. Zo'r. Xuddi shunday. Aka bir necha metr olishsa ham bitta qo'shib olishsa yaxshi. Qo'sha oladi. Bu biznesda umuman o'zi bu Rimskiy galonaga kirganingizda bir 6 yil bo'lgan. 6 yildan o'tyapti. Videoda boshlab aytib o'tdik. 3 yildan beri sotilayotgan joylar bor. Spokoyni, to'g'risini aytganda 5 yil zo'r xizmat qilib tursa bo'lamiz qolplar bilan. Bo'ladi, ko'ngil to'q qilib bemalol. O'z agar malotoy bilan urib sindirmasa, bemalol xizmat qilsa bo'ladi. Garantiya deb aytib o'tdingiz, garantiya qanaqa holatlarga garantiya berasiz? Demak, oddiy misol aytaman. Bir mijozimiz bizdan qolib olib ketib, reklamaga qo'ydi. O'zi eshigini oldi. Armatura ishini qo'ymagan. Reklamaga qo'ygan. U qolib yengilligi sababli juda yengil narsada beton ichiga solganda kep beton bilan yerga tushgan. Sinib ketdi. Katta uje tonnada, tonna, past tonna kep sinadi, yerga tushib sinadi. Bizga telefon qilib shunaqa bo'ladi deyapti. Bunaqa holatda almashtirib bermaymiz. Agar o'zini o'zi sinsa, instruksiyangizga amal qilmasa agar, o'zini instruksiyasini tushib turib beraman. Bu instruksiyani ham har kim 6 yillik tajribada bu. Tushuntirib beraman, shunga qarab ishlatishsa, bemalol 5 2 yil, 3 yil, 5 yilgacha almashtirib beramiz ichiga. Shunaqa. 5 yillik garantiyasi bor. Dastlab kesmalari qanaqa bo'ladi? Ichidanmi, alohidami? O'zbekiston bo'ylab dastlabkamiz bepul. Bepul. Ha, SNG davlatlari bo'yicha pullik. U kelishilgan holda. Aloqa eshiklarimizga sizga telefon raqamlarini ekranda qoldiramiz.